Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Biz mana ishimiz davom etyapti. Shu jarayoni bu yerda gipga kamen qilinyapti. Samarqand viloyat O'zbekiston prezident adresimiz. Mana shunday ko'rinishda 3 xil kombinatsiyada qilinyapti gip kamen. Bu narsa bilan biz 4 yildan beri shug'ullanamiz. Sizga ham mana shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Buni afzalligi umuman rangi o'zgarmaydi, devorda trishanalar bermaydi, hech qanaqa yorilishlar kuzatilmaydi. İşimizga 10 yil garantiyasi bor bu narsani, tushib qolmaydi. Kleyisi ham hammasi sifatli mana. Hozir ish jarayoni ketyapti. Bu yer pashti 250 kvadrat olishadi. Bu darvozaxonalar hamma joy bir xil narxda mix variantda bo'lyapti mana shunday. Bu gipki kamin deylar, narxi 60 ming so'm bir kvadrati, kleysi lak qo'shib beriladi. Usta puli отдельно bo'ladi. Samarqand bo'ylab dastavka ichida. Pastdagi nomerga aloqa qilib ko'ringlar.